aqsh vitse prezidenti maykl pens vashington boltiq mamlakatlarni qo'llab quvvatlashini yana bir karra ta'kidladi tafsilotlar bilan men minbarnonvar aqsh vitse prezidenti boltiq bo'y mamlakatlarga qo'shni bo'lgan rossiyani xalqaro chegaralarni qayta bichish va demokratik mamlakatlarni beqarorlashtirishga urinayotganlikda aybladi we biz bu yerda ham butun dunyoda ham birgamiz chunki chorak asr oldin kommunizm qulagandan beri kuchli va birdam natoga har qachongidan ko'ra ko'proq ehtiyoj borligini ko'rib turibmiz baltiq davlatlariga hech narsa sharqdagi qo'shnimizning tajovuzkorona xatti harakatlarichalik xavf solayotgani yo'q rossiya har lahzada xalqaro chegaralarni kuch ishlatish yo'li bilan qayta bichish suveren mamlakatlardagi demokratiyani beqarorlashtirish va yevropadagi erkin millatlarni bir biriga qarama qarshi qo'yib bo'lib tashlashga intilmoqda dedi jumladan russia continues to seek to redraw international borders by force undermine democracies of sovereign nations and divide the free nations of europe pens bu haqida o'ttiz birinchi iyul kuni estoniya poytaxti talin shahrida uchta boltiq bo'yi davlati prezidenti kersi kalulayt raymonds viyonis va daliya gribauskati bilan o'tgan uchrashuv vaqtida gapirdi estoniya latviya litva natoga a'zo mamlakatlardir ular sovet davrida moskvaga bo'ysunar edi pens aqsh ma'muriyati nato shartnomasining beshinchi moddasi ya'ni natoga a'zo bo'lgan bir mamlakatga hujum ittifoqning barcha a'zolariga qarshi hujumni anglatishi to'g'risidagi qoida qat'iy bajarilishi tarafdori ekanini aytdi u shuningdek qo'shma shtatlar moskvaning talabiga qarab o'z maqsadlaridan og'ishmasligini ham ta'kidladi vitse prezident bu haqda aqshning rossiyadagi diplomatiya diplomatik vakolatxonalaridagi xodimlar sonini keskin qisqartirish to'g'risidagi qarori haqida so'z yuritayotib gapirdi pens o'ttizinchi iyul kuni estoniyaga safarni boshlagandan so'ng bosh vazir yuriy ratas aqsh vitse prezidenti ushbu mamlakatga petriot rusumidagi raketaga qarshi mudofaa tizimini joylashtirish masalalarini masalasini ko'targani ma'lum qildi bugun shu haqida gaplashib oldik ammo uning sanasi yoki vaqtini muhokama qilganimiz yo'q dedi ratas matbuotga javoban ratasning yana bildirishicha ikki rahbar rossiyaning estoniya chegarasi yaqinida o'tkazilishi rejalashtirilayotgan harbiy mashqlari haqida ham fikr almashgan endi estoniya qo'shma shtatlar va nato ushbu mashqlarni kuzatib borishi va axborot almashishi kerak dedi u jumladan pensning safari vaqtida sakkiz yuz kishilik gruzin va bir ming olti yuz kishilik aqsh qo'shinlari oldindan rejalashtirilgan himmatli sherik ikki ming o'n yetti harbiy mashqlarida qatnashadi oq uy vakilining ma'lum qilishicha pens o'ttiz birinchi iyul kuni kechqurun tiblisiga borishi va gruziya bosh vaziri georgiy kavrikashvili mezbonlik qiladigan rasmiy ziyofatda ishtirok etishi rejalashtirilgan keyinchalik u safarning so'nggi manzili chernogoriyaga borib natoning yangi a'zosini qutlaydi uning natoga a'zo bo'lib kirishiga rossiya keskin qarshilik ko'rsatayotgan edi kin qarshilik